Kun xabari. Yoshlar oyligi davomida Xorazm viloyatida O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ittifoqining Xorazm viloyati kengashi hamda Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasining tashabbusi bilan turli ijtimoiy, siyosiy va madaniy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilib kelinmoqda. Jumladan 2020 yil 17 iyun kuni Urganch shahridagi yoshlar markazida masofaviy onlayn tarzda polkovnik va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Ushbu uchrashuvda Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining maslahatchisi iste'fodagi polkovnik Rustam Akar Rahimovich hamda Urganch harbiy prokurori katta yordamchisi podpolkovnik Normurodov umidlar ishtirokida Ichki ishlar vazirligi akademik litseyining talaba yoshlari bilan hozirgi kunda yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar hamda yaratilayotgan sharoitlar to'g'risida aytib o'tilib, savol-javob tarzida o'tkazildi. Xorazm viloyatida yoshlar kuni doirasida turli ijtimoiy, siyosiy va madaniy ma'rifiy tadbirlar davom etadi. Kun xabari.